Davrlar o'zgardi, dunyo o'zgardi. Farzandlar qalbiga quloq solingiz. Xitobim qarida o'tmishning dardi. Ertaklar aytishni bas qilingiz. Ertaklar eshitib ulg'aygan bizmi? Bugun yolg'onlarni tinmay so'zlaymiz. Ajdarlar mahv etgan parizotlarni ko'nglimiz tubida pinhon ko'zlaymiz. Sadoqat shevasin unutgan do'stlik go'zallar oldida cho'kkanida tiz. Tan oling ayollar husnidan bezlik o'rganmaganmidik ertaklardan biz. Ertaklar yolg'onning nabirasidir. Ular ezgulikni qilarlar shior. Aslida eng katta xiyonatlar ham biz suygan qahramon fitratida bor. Ularning yolg'onin bilarlar hamma, ammo bolalarga tinmay aytarlar. Ostin ustun qilib dunyoni, so'ngra botirlar bir qiz deb ortga qaytarlar. Qarang, ertaklardan sug'orilganlar, yurarlar birgina haq so'z izlashib, yonmog'izni o'qiy-o'qiy bu avlod ham oxiri ketdi-ku yonmog'izlashib. Oila deganning tushunchasi yo'q. Sevgiga yetishib tugar har ertak. Bu avlod hayrondir. Ertakdan keyin nima qilmoq kerak? Ne qilmoq kerak? Dunyoning azobini totib yetishib, muhabbat deganin topganida u aslida nimalarga umid qilgandi? Nimalar haqida qilgandi orzu? Men bugun tushunmay kitob tutaman. Har bir varaqda porlaydi sehr. Xudolik da'vosini qilayotganga ertaga farzandim qo'ymasmi mehr? Kim shunga kafolat bera olgay va qaysi zot buni oldini olgay? Bu avlod haq so'zini topa olmasa, ertaga ertakka ishonib qolmasmi? Agar mening so'zim bo'lsa havolar, mayli, yo'lingizga buriling, qayting. O'lmas kashshay degan yolg'on da'volar, ayting, kimlar uchun to'qilgan bular? Ertaklar avlodni ezgulikka emas, yovuzlik qariga yetaklar aniq, bashar saodatga erishganida xizmat qilgan edi haqqa chaqiriq. Bas, endi farzandlar soxtalik emas, haqiqatniligin ko'rib o'ssinlar. So'ng mayli ulg'ayib ertakdan chiqqan yolmog'iz ajdarlar yo'lin to'ssinlar. Tushuning, bu so'zlar oddiy xitobmas, balki kelajakka yetaklar da'vat. Avlodlar dunyosi bizdek sarobmas, ularning yo'llari bo'lsin haqiqat.